Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda homiladorlikdan saqlovchi tabletkalar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Kontraseptiv tabletkalar nafaqat homiladorlikdan saqlaydi. Ularning ayol salomatligiga yana bir qancha ijobiy ta'sirlari bor. Quyida ayrimlarini sanab o'tmoqchimiz. Onkologik kasalliklar xavfini kamaytiradi. Oral kontraseptiv vositalardan uzoq vaqt foydalanish natijasida endometriy hamda tuxumdonlar saratoniga 70% chap berish mumkin. Kontraseptiv tabletkalar ovulyatsiya jarayonini to'xtatadi. Jinsiy a'zolar kasalliklari kuzatilgan ayollarga aynan shu jarayonning yuz bermasligi saraton kasalligini oldini olishga yordam beradi. Odatda ovulyatsiya davrida tuxumdonlardagi hujayralar o'z tartibini o'zgartiradi. Sog'lom ayolda har oyda ovulyatsiya kuzatiladi. Lekin ginekolog surunkali kasalliklar mavjud holatlarda tuxumdonlarning tinimsiz ishlashi turli o'smalarning rivojlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Homiladorlikdan saqlaydigan vositani uzoq vaqt qabul qilib yurish zarar qilmaydimi degan savol yuzaga kelishi tabiiy. Xavotirga hojat yo'q. Shifokorlarning fikriga ko'ra, ularni hatto 20 yil hadiksiramasdan ichsa bo'laveradi. Faqat homilador bo'lishni istasangiz to'xtatasiz. Hayz og'riqlaridan qutqaradi. Homiladorlikdan saqlovchi bu dorilar ta'sirida ovulyatsiya ro'y bermaydi. Shu sababdan bachadon devori va bo'shlig'ida odatdagidan kamroq o'zgarishlar bo'ladi. Hayz qoni miqdori kamayadi. Davomiyligi qisqarishi mumkin. Bundan tashqari og'riqlar susayadi. Ba'zi hollarda bu og'riqlarni butunlay unutish mumkin. Davolanish kurslari orasida ma'lum vaqt tanaffus qilinsagina hayz belgilari avvalgi holatiga qaytish ehtimoli bor, deb yozadi avitsena.uz sayti. Ammo har qanday dorining ham qayergadir foydasi bor, yana qayergadir zarari bordir. Qadrli qadrdonimiz, o'ylab, shifokor bilan maslahatlashib ichishingizni maslahat beramiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang.